Maktabga mashina haydab keldingmi? Ha? Akammiki? Ha, o'tgan safar menlarda ko'rsatishuvdi. Maktabga mashina haydab kelgan bolani jarimaga tortib yuborishibdi. Adam uxlab qolgan ekanlar, olib chiqib haydab kelaverdim. Voy, sen bilan bizda hali haydovchilik guvohnomasi yo'q-ku. Endi nima haydovchilik guvohnomasi, yosh bolammisan? Dadamning mashinasini haydab keldim. Uxlab qolgandilar, bosib kelaverdim. Xuddi shu kabi holatlarni qayta va qayta yoritishimizga qaramasdan, ayrim yoshlarni bu qulog'idan kirib, bunisidan chiqib ketyapti. Gap shundaki, Xorazmda hali 18 ga to'lmagan 16 yoshli o'smir avtomashina boshqargani ma'lum bo'ldi. Kim mashina bu? Qaysi Ana darslar tugadi, endi uyga mashinada mazza qilib ketaman deb o'ylagan yigitni maktab hududiga avtomashina haydab kelganini xodimlar sezib qolishdi. Maktab o'quvchisiz hali, siz avtomashina boshqarish mumkin emas hali. Tushundingizmi? Yo hozir shu maktabda birovni urib bersa kichkina bolani, to'g'rimi? Yo bo'lmasam o'zi bir jiddiyroq bir tan jarohati olsa, bo'lib turibdi-ku, o'zimiz guvohi bo'lib turibmiz. Ommaviy axborot vositalarida kunda yoritib berib turibmiz. Hozirda belgilangan tartibda yo'l patrul xizmati inspektorlari tomonidan avtomashina vaqtinchalik ushlab turish uchun jarimadan qo'yildi. Javobgarlik belgilanadi, ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi. Hurmatli ota-onalar, maktab yoshidagi farzandlaringizga 2 karra diqqatli bo'ling, zero yoshligida qonun qoidalarini buzishni odat qilgan farzand kelajakda bundan da ortiq jinoyatlarni sodir etishi mumkin.